Poytaxtimizning Bektemir tumanida kuchli ta'sir qiluvchi tropikamid dori vositalarini sotish uchun olib kelayotgan shaxs qo'lga olindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan Bektemir tumanida joylashgan Sharq yo'l patrul xizmati maskani orqali Toshkent shahriga kirib kelayotgan Lacetti rusumli mashina tekshirilganda avtoulovda 181 dona tropikamid dori vositalari, 836 dona kapsula ko'rinishidagi oq qizil rangli dori vositalari topilib, bayonnoma asosida rasmiylashtirilib olingan. Bektemir tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining bergan ma'lumotiga ko'ra, kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari poytaxtga sotish maqsadida olib kelingan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va jinoyat qidiruv bo'limi xodimlarining sa'y-harakatlari natijasida yoshlarni zaharlovchi, turli jinoyatlarga sabab bo'layotgan dori vositalarining savdosi oldi olindi. Buni nimaligini bilaman, bilmayman emas, lekin bu narsalardan foydalanmayman o'zim. Nima olganlarni o'sha paytda bilganim yo'q edi. Hozir sizlar tomonidan to'xtatilib tekshirilganda ko'rdim, haqiqatan qanaqa narsa. Olingan daliliy ashyolar o'rnatilgan tartibda ekspertizaga topshirildi. Natijasiga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinadi. Ijtimoiy tarmoqlarda Jizzax shahrida avtobus bir nechta avtomobillar bilan to'qnashganligi aks etgan video tasvir tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'lumot berdi. Joriy yilning 17-yanvar kuni soat 21:00 larda Jizzax shahar Mustaqillik shoh ko'chasida Ankai rusumli Jizzax Avtotrans servis mas'uliyat cheklangan jamiyatga qarashli yo'lovchi tashuvchi avtobusni yo'lovchilarsiz boshqarib ketayotgan haydovchi harakat davomida charchoq alomati bo'lib uxlab qolish oqibatida rul boshqaruvini yo'qotib, Jizzax Plus Text korxonasi oldidagi avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasida o'zi bilan bir yo'nalishda oldinda navbat kutib turgan Damas rusumli avtomobilining orqa qismiga kelib urilishi oqibatida Damas avtomobili yo'lning o'ng tomon chetiga chiqib ag'darilib ketgan. Avtobus harakatni davom ettirib, jami 7 ta transport vositalari bilan to'qnashgan. Avtohalokatda Damas avtomobili haydovchisiga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilib, ambulator tartibda davolanish uchun yashash manziliga yuborilgan. Ushbu holat yuzasidan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yana bir video tasvirda Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi o'z boshimchalik bilan qarama-qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomonga chiqib harakatlanganligi keng jamoatchilikning muhokamasiga sabab bo'ldi. Mazkur holat Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganildi. 2002-yilda tug'ilgan avtomobil haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 5-qismi hamda 128 prim 5-chi moddasi 2-chi qismi tartibida bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilgan. Yo'lovchi tashish xizmati bilan shug'ullanuvchilarning belgilangan qoidalarga qat'iy amal qilishni nazorat qilib borish ham bugungi ob-havo sharoitida dolzarb masala. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bu borada muntazam chora-tadbirlar ko'rishyapti. Maqsad turli ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishdan iborat. Yo'lga chiqqan haydovchi borki, u eng avvalo boshqa harakat ishtirokchilari oldidagi mas'uliyatni his etishi, qoidalarga qat'iy amal qilishi zarur. Bu mas'uliyat hissi yo'lovchi tashuvchi transport vositalarini boshqaradigan haydovchilarda 10 karra yuqori bo'lmog'i shart. Chunki ular avtobus, mikroavtobus, avtomashina salonida o'zlari olib ketayotgan yo'lovchilar hayotiga mas'ul hisoblanishadi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari hududlarda aynan yo'lovchi tashuvchi transport vositalari haydovchilarining yo'l harakati qoidalariga qay tarzda amal qilayotganliklarini o'rganib chiqib, profilaktik tadbirlar tashkil etishdi. Avtobuslarni noqonuniy tarzda qayta jihozlash yo'lovchilar hayotiga, sog'lig'iga jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Ya'ni, ortiqcha o'rnatilgan o'rindiqlar, gaz uskunalarini tegishli ruxsatnomasiz o'rnatish kabilar shular jumlasidandir. Yo'l patrul xizmat xodimlari amal qilinishi lozim bo'lgan qoidalar haqida haydovchilarga tavsiyalar berishdi.